Ko'rsatuv bosh homiysi Mashhura o'quv markazi. Qahramonimiz tasvirga olish kunidan bir necha kun avval kasalxonada davolanib chiqqanidan boxabar edik. Liboslarni tanlash bahonasida uyiga yo'qlab bordik. Birozgina xorg'in qiyofasini ko'rib ko'nglimizda bu ayolni urintirib qo'ymasmikimiz degan andisha ham uyg'ondi. Biroq tasvirga tushiradigan kunimiz xavotirlik o'z-o'zidan yo'qoldi. Chunki u ruhan tetik holatda, xushnud kayfiyatda yonimizda paydo bo'ldi. Biz san'atning chinakam fidoisi, mashhur ayolni maqtagimiz keldi. Uyalaman. Gapni ochig'i. Uyalaman. Gap qaytara olmayman chunki ba'zida noto'g'ri gapirishadi. Indamayman-da, o'zim bilaman. Qaysi o'rinda turishimni. Shuning uchun men maqtovga unaqa o'chmayman. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Chindan ham bu ayolga tengqur avlod vakillari ancha muncha odam uddala olmaydigan mas'uliyat va javobgarlikni birinchi o'ringa qo'yishadi. Boshqalardan ham har qanday ishga aynan mas'uliyat va javobgarlik bilan qarashni talab qilishadi. Ular bilan suhbatlashish qiziq. Ularning yaxshi ko'rgan narsalari ham o'ziga xos. Yaxshi ko'rgan narsalarim bor. Bu ro'mol birinchi galda yaxshi ko'raman. Ikkinchi galda o'sma. Keyin juda ozodagarchilikni yaxshi ko'raman. Oyoq kiyimingiz chiroyli bo'lsa yaxshi ko'raman. Mana ustozim aytardilar-da, sahnaga chiqqaningda juda ham kambag'alni o'ynasang ham shu bir narsasiga aktyor yoki o'ynagan rolingni mundoq serjinni olib qaraganingda nimadir yoqadi. O'sha nimadirni topishing kerak dedilar. Masalan aytaylik, yo'lchi yulduz dedilar. Yo'lchi o'zi kiyishga kiyimi yo'q, yamoqda, yirtiq oyoq kiyimida, lekin doim yangi do'ppi kiyadi. Shunda biz qotir spektaklini qo'yganimizda men bir kichkinagina haligi bir farrosh ayolni o'ynadim. Juda kambag'al, yurish-turishlari ham juda beholgina. O'shanda men haligi odmiroq narsalarni kiyib chiqqanimda ustoz aytdilar, "Yo'q. Boshingizga svetli narsa o'rang. Yorug' bo'lsin. Oq ro'mol o'rang" deganlar. Balki men oq narsani yaxshi ko'rishim shundan qolgan bo'lsa kerak. Chunki bu birinchi poyqadamlar edi. O'zbekiston xalq artisti To'ti Yusupova 1936 yili Samarqand viloyatidagi Turkman qishlog'ida tug'ilgan. Otasi o'sha paytlari kolxozda hisobchi bo'lib ishlardi. Onasi esa shu kolxoz ishchisi edi. Aktrisa onasi haqida eslaganida uning qat'iyatli, bir so'zli, aytganini qildiradigan g'ayratli ayol bo'lganini aytadi. Otasi urushga ketib qaytib kelmagan. Shu bois To'tixonning bu yaqin kishisi bilan bog'liq xotiralari ham uni o'sha urushga jo'nab ketadigan kuni bilan tugaydi. Mani otam urushga ketayotganlarida mana shu vokzal deymiz, shu vokzalga chiqqanda o'shanda men juda ko'z oldimdan ketmaydi. Mani otam shundoq dast ko'tardilar-da, og'zini ochdilar. Og'zimni ochsam tufladilar. Yana qo'ydilar. O'shanda boshqa so'zlar esimda yo'q. Onamga aytgan ekanlarki, shu qizimni o'qitgin. Buni bir narsasi bor. Bir narsa bo'ladi buni. Deb shu bir narsa deb aytgan ekanlar. Thank you.
Aktrisaning bolaligi urush davriga to'g'ri keldi. O'sha paytdagi qiyinchiliklarni anduh bilan eslamaslikning iloji yo'q. Biroq To'txonning bolalikda ko'rgan, tanigan kishilari, holatlar, manzaralar aslida uning qalbida eng teran tasavvurlar va tuyg'ularni uyg'otgandi. Ular aktrisani mehr va bardoshga o'rgatdi. Ular hali hamon bu ayolga hamroh, hamnafas. Insonda eslash qobiliyati bor. Men mana xosiz bilan savol-javob qilib gaplashib o'tirman-u, men xayolimda o'sha kenglik dalada, o'sha pomidor zorda, kartoshka ekilgan, hamma yoq ko'kalam zor, daraxtlar, hamma mevalar pishgan, oltin kuz paytlari butun ko'zimning oldida lenta bo'lib o'tar ekan. Bu davr qaysi paytlar? 43-44 yillardagiga to'g'ri keladi. Insonning shu qadar bir-biriga oqibati zo'ridagi u qiyinchilik ko'rinmasdi. O'qiyman o'sha ayollarni qalbi yig'lardi. Lekin ko'zida doim kulgi bo'lardi. Labida kulgi, balki ko'zida yosh bo'lar, men uncha sezmagan turman, lekin bitta odamdan bir yaxshi chiroyli xat kelsa, yigitlardan o'sha o'zini qarindoshimi, yorimi, adasimi, kim bo'lsan qat'iy nazar, shunaqa bir chiroyli xat kelsa, davra bo'lib childirma chalib o'ynashardi. Lekin kimdandir qora xat deyilardi o'sha paytda. Qora xat kelsa, bittasini tashvishi hammaga tatiridi. Bu bilasmi, mehr oqibat kuchligidan. O'sha paytlar hamma yarim yalang'och, och paytlar. Lekin kimning dardi hammaga bo'linardi. Masalan, deylik, men o'qishdan keyin dalaga chiqib ketardim, shu o'zimni elimga yordamga. O'shanda juda chinqiriq, baland ovozim bo'lardi. Ashula aytardim. Bu mana shu Tamara xonimni radiodan eshitgan ovozlarimda ularni laparlari. Suv kelar tosh ustida, hu degan so'zlari menga juda ham yoqardi. O'sha o'ynoqi kuy bilan o'sha ayollarning oldiga kirardim. Ayollar ana to'ti keldi, endi zerikmaymiz. Dışardı. Bu menga juda ham katta quvonch bag'ishlardi. Lekin men o'shanda o'ylamaganmanki, qachonlardir ulg'ayib san'atkor bo'laman, sahnada insonlarning dardiga bir qadar bo'lsam, malham bo'la olaman degan xayol meni xayolimda umuman kelgan emas. O'qishni bilasizmi qanaqa bitirganman? Bir yilda ikkita sinf bitirganman. G'ayratim nihoyatda ko'p edi, juda kuchli edi. Bitta narsa bilan men qanoatlanib qolmasdim. Shu bir to'la o'sha to'rtta narsani men baravarga qilib ketardim. O'zim kichkinaman, lekin qilardim o'shani. Bitta sinfni, ikkita sinfni bir yilda bitirdim. Ertalab 3-chi sinfga borardim, tushdan keyin 4-chi sinfga borardim. Keyin o'qituvchilarimiz ya bundan qutulmaymiz, bundan bo'ladi 4-chi sinfga ola qolaylik dedilarda, maslahat bilan 4-chi sinfga olishdi. Boshlandi. Nima boshlandi? Nima deganingiz bu? Nimalar bo'lyapti, oyi? To'txonning onasi turmush o'rtog'ining oxirgi vasiyatini amalga oshirdi. U qizini Samarqand shahrida joylashgan xotin-qizlar bilim yurtiga olib bordi. To'ti Yusupova shu tarzda talabaga aylandi. Ikkinchi bosqichga o'tganimdan keyin shunda bizi yotoqxonamiz, ya'ni o'quv binamiz bilan Hamid Olimjon nomidagi teatr, ko'chani u tomonda yotoqxona, bu tomonda shu park, parkning ichida teatr bo'lardi. Bizi kurs rahbarimiz sizlarni kurk pahod deyishardi o'sha paytlarda, teatrga olib boraman deyishdi. Teatrga keldim, birinchi ko'rgan spektaklim Boy ila xizmatchi spektakli bo'ldi. Ikkinchi spektaklim ko'rganim bu Oltin ko'l spektakli, uyg'un asari. Bu musiqali drama, komediya edi. Shu ikkita asarni, shu ikkita spektaklni ko'rib, men butun san'at shaydosi bo'ldim.
Şundan buldu ki, üçüncü baskışı ötkenimden ki, okuşunu bütünle okumaya koydum ben. Bütün hayalimde fakat şu tiyatr, şu tiyatrga atrofida aylanib yuraverardim. Na qornim ochliganini bilmasdim. Ahamiyat oyoq kiyim yoki tashqi ko'rinishga umuman ahamiyat bergan emasman. Shu teatrda o'sha farrosh chiqadimi, sahna ustasi chiqadimi, o'shalar ko'zimga avliyo bo'lib ko'rinishardi. O'shalar bilan bir og'izgina bo'lsa ham suhbatlashgim kelardi. Keyin o'sha paytlarda Asror Jo'rayev O'zbekiston xalq artisti rejissori juda ko'p marta ko'rganlardan keyin shu qizni chaqiringlar, shu har kuni shu yerda ko'raman, buni maqsadi nima ekan deb chaqirtirganlar. Keyin kirganman, kirib sen shu yerda har kuni yurasan. Nima bu? Teatrni yaxshi ko'rasanmi? Yo sahnaga chiqishni istaysanmi? Deganlarda men teatrni juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham sevib qoldim teatrni. Teatrsiz yashashim qiyin bo'layapti. O'qishlarimga ham borgim kelmayapti deganimda ommaviy sahnaga, ha nima ish qilasan dedilar. Lapar aytaman, o'ynayman deganman. Qani, nima, qanaqa lapar aytasan? Masalan, o'sha Tamara xonim laparlaridan aytib berganman. Ovozing yaxshi ekan sani deganlar. Keyin o'ynashni ham bilasanmi? Ha, o'yinni bilaman. Qanaqa, nimaga o'ynaysan? Bilmadim, nima bo'lsa ham o'ynayveraman deganman. Chunki muzikani bilamanmi? Bu tanovvor, bu jonon degan. Yo'q, keyin muzikachilarni chaqirib, jonon kuyini chalishdi. Endi bilyapman jonon kuyini. Keyinchalik bildim demoqchiman. Chalib o'shanga o'ynaganda, tushiksan-ku dedilar-da, meni o'sha paytda 50 so'm pul bilan oylik bilan teatrga ommaviy sahnaga olishdi. Konsertlarda asosan ishim konsertga qatnashdim. Bir konsert juda esimda qolgan. Hozirgi Nayman qishlog'i deyiladi, o'sha Samarqand Pastdarg'om rayoniga qaraydi. O'shanda chiqdim. 17 marta chiqqanim esimda. Chunki yaxshigina gap eshitganman san'atkorlardan. Ularni aytadigan narsasini ham men aytib qo'ygan ekanman, ki meni yaxshigina ranjishgan, xabo bo'lganman, yig'laganman, nima qilay, chaqirishdi, chiqishaverdi, keyin muzikachilarim chalishaverdi, ham o'ynadim, ham o'yinchilarni o'yinini o'ynab qo'yibman, ham laparchilarni laparlarni aytib qo'yibman. Xullas kalam, esimda qolgani ham shuning uchun ham esimda qolgan bo'lishi kerak. Teatr beg'ubor qizning tamoman aqlini olib qo'ydi. U o'zi anglab anglamay taqdirini sahna bilan bog'lay boshlagandi. Uning tanlovi jiddiy edi. Shu bois hatto onasi va boshqa qarindosh urug'larining e'tirozi, ta'ziqi ham bu tanlovdan voz kechishga majbur qila olmadi. Endi ortga qaytish yo'q edi. O'sha paytdagi san'atkor bo'lish bu yomon narsa, xayolga kelgan narsa, ayniqsa ayol kishini, qiz bolani san'atkor bo'lishi bu juda yaxshi narsa emas. O'sha uchun birdaniga san'atkor chiqish, yetti uxlab tushiga kirmagan narsa bo'lganligi uchun juda meni yomon ahvolda qoldirishgan. Oq qilamiz, ko'k qilamiz deyishgan, bo'lgan ham shunaqa ishlar haydab solishgan, ish qilib yo'q qilishga ham yetgan. Aman quvginga tushganman. Quvilganman. Yo, o'sha 4-chi kursga borganda onalarim yaxshi tomonga o'zgarib, yaxshi kutib oladigan bo'lishdi. Tog'alarim ham har holda keyinchalik juda ham yaxshi bo'lib ketdi ularlar. Yo, keyinchalik mani o'rtog'imni ko'rishdi-da, chepi insofli bolaga o'xshaydi. Shunday bo'ldiki, keyingi paytlarda men emas, ularni ko'proq esladigan bo'lib qolishdi. Bu menga albatta yoqardi. Bizda spektakl 26 yanvarda diplomli spektaklimiz bo'ldi. Bizning rahbarimiz Rahmali Toshqozoxo'jayev o'zlari boshliq bo'lib
spektaklni bugun topshirdik, ertaga bularni to'y deb e'lon qildilar. Beshqarag'ochda shunaqa qattiq qish bo'lardi o'sha vaqtda, endi hozir bunaqa qishlar yo'q. Shunaqa hali muz, yaltiroq muzlar dasturxonga qo'ygan tarvuzlarimiz muzlab qoldi. Tuzlangan deb ham o'ylashdi. Biz ajoyib bo'lgan. Endi kambag'alchilik ja unaqa dasturxonimiz to'kin sochilmasdi, lekin kuz anaqalarimiz undan keyin institut direktorimizdan kelgan baraka topdi. Xudo rahmat qilsin. Yaxshi odamlar, rahmatlar. Shunaqa juda qattiq sovuqda to'yimiz bo'lgan. Turmushimiz issiq bo'ldi, xudo shukr. Xullas bolajonim, hasbiyini halollash kezi keldi chabamda. Juftin bo'lsa ayt. Bo'lmasa mana ayang kafil. Ko'zingdan ham, o'zingdan ham qizg'onadigan bir gul asrab yuribman senga jonim bolam. O'ylab ko'r. Erta endin javobini aytarsan, xo'pmi? Turmush o'rtog'im, juda yaqindan ko'makdoshim, suyanchig'im, qo'ltiqtayog'im desam ham bo'laveradi. Chunki har ishda ular bor ekanlar, men bozorni bilmayman. Ular bor ekanlar, ishqilib kamchiligim yo'q. Hamma narsam bisyor, hammasi joyida. Birinchi tanqidchiman mana shu turmush o'rtog'i. Bo'lmaydi. O'yla. Yo'shuna kuyib shuna qilsang bo'lar ekan. Yaxshilar, o'z bosvoni gapiring. Mana shunaqa menga tanqidiy ko'z bilan qaraydilar. Bir narsani aytib beray, ikkalamiz kim kez o'qishga ham anaqlardik. U boshqa bitta kitob o'qiydi. Men misol uchun Navoiyni o'qisam, o'tgan kunlarim misol uchun o'qiganda u ovqat qilayotganda qizg'anardi. Yo'q, men ishim ishda bandman, siz o'qimay turing. Bu shunaqa bir oilaviy anaqalar ko'p o'qirdik. O'sha kitoblarda anaqalar ham bizga ko'p dalda bo'ldi, o'sha obrazlar. O'zbekiston xalq artisti To'tu Yusupovaning ijodiy repertuaridan turli tabiatli obrazlar o'rin olgan. Ammo barchaga birdek sevimli bo'lgan Kelinlar qo'zg'olani komediyasidagi qahramoni Sotti roli aktrisaning boshqa qirralarini ochib berdi. Tomoshabinga ko'proq yaqinlashtirdi. Biz bu obrazda aynan To'tu Yusupovadan boshqasini tasavvur qila olmaymiz, to'g'rimi? Qani kelinglar, boshladik. Said Ahmadni kelinlar qo'zg'olanda hammasi shu aktyor aktrisalarning nomiga yozilgan asar. Zaynab Farmon bibimas edi, Zaynab edi. Keyin Mehrimasda Rima edi. Mahkammas To'ychi edi. Sotdimas To'ti edi. Mana shunaqa edi-da. Kassa tayyor. Boshladi yigitlar. Kela qaringlar. И вдруг Олега его урсчем арлашып кетти көрдизми 70 жыл гарпагандан кийин арлашатта. Бирдениге эртелеп Олега мындай роллар тақсимотын карасам, Эрикли Маликбаева биринчи, мен унга дублёр кылышкан. Ана ошондо мен янып кеткенмин. Күйүп кеткенмин, корайып кеттиммин. Yomon bo'lganman, juda yomon ta'sir qilgan. Chunki menga atalib yozilgan narsani bir necha marta o'qib berib, bir kechani o'zida o'zgarishi yomon ta'sir qildi menga. Toba, kashar. Keyin o'sha o'ynalganda bu juda qisqa muddatda chiqdi. Deyarli 15 ta tochka repetitsiya bilan chiqqan asar bu. Chunki Bahodir Yo'ldoshib ayollarimiz juda bo'sh qoldi. Shularga bir narsa yozib bering Said Ahmad aka deb iltimos qilganda, shu o'zlarining hikoyalarini mana shunaqa kengaytirib yozdilar. Ko'p narsalar artistlar bilan birgalikda tug'ilgan so'zlar. Biz bir narsa topib kelardik, Said Ahmad akaga yoqsa qoldirardi, yoqmasa o'shani to'g'rilab berardilar. Bu o'zi qilingan narsalar hammasi men o'zim topgan narsalarim.
chaqishgan yoshlar, hali katta kovushni kiyib olib sahnada yurishlar, laponlab yurishlar, kiyimlar, kimamnaqangi pardoz usullari, jingilak choshlar, bular men o'zimni topilmalarim. Chunki rejissor to'g'ri yo'lga qo'ydi. To'g'ri yo'ldan biz o'zimiz xulosa chiqarib, shu narsalarni topganmiz. Ro'mollarni o'zim o'sha paytda yarmarka bo'lardi biz teatr atrofida chiqib aynan festival degan yaltiroq ro'mol topib olishin, yaltiroq taroni olishin. Bular hammasi shu topilmalar. Bu spektakldagi bezaklar. Shu roldan keyin ko'p oilalarda, masalan, 4 ta kelin bir bo'lsa, orasidan bittasini sotdi deyshardi. Sotdi. Ay sotdi. Sen kim? Men boraman. Keyinchalik bu Abdullajon bo'ldi de Musoqov chaqirib, "To'tipa, ana yoqqa yurib boqing, kim bu yoqqa yurib boqing, bitta ikkita o'risha gapiring" dedilar. Yo, shu bilan bir ikkita o'risha gapirdik. Keyin ssenariyni qo'lga berib, "O, malchik, gide tvoya mama" degan iboralar bor edi, ularni gapirdim. Bo'ptilarda 2 kundan keyin syomka dedilar. Syomka To'ytepada bo'ldi. Bordik, shu syomkada. Mana shu ishlar bo'ldi keyin Abdullajon. Qiziqishlari, keyin Abdullajonni mana masalan ketmanda hamma uchadi. Hamma uchganda sekin birinchi galda o'zining turmush o'rtog'i uchgandan keyin bunga ham qiziqdi, bozor uchlarini qiladi-ku. U miyasiga urib turib, "Voy o'g'lim, mana uchsam bo'ladimi? Uchib bosayga borsam bo'ladimi?" Bo'ladi. Bu men topilmam edi. Bu yana rejissorga ma'qul ketdi, shu kusak, shu kadr qoldi. Endi rejissor bilan aktyor yaxshi tushunib ishlashsa, bu rejissorga ham foyda, aktrisaga ham foyda bo'ladi. Ha. Abdullajon qo'yamiz. Sizga ma'qul bo'lsa mayli. Ha. Ana endi qo'lga tushdi. Meni otim Abdullajon. Ha, baraka. Voy, bu kunni ko'rguncha o'lib qo'ya qolganim yaxshimasmidi? Voy dod, voy dod. Ya. Apris. Voy dod, voy dod. Otim bas. Nima bo'ldi? Voy dod, voy dod. Hojar. Tishlimizni so'rayman ba senda, nega dod solasan? Ya. Ha, ko'chada orttirgan bolangizga rahmingiz kelyaptimi? E, tovumingni yegan xotin, har gapni gapiraverasanmi? Bola bo'lmasa qayerdan kelib qoldi? Sizdan so'rayapman, qayerdan kelib qoldi bola? Osmondan tushdi xotin. Ha? Osmondan tushdi. Bilaman qayerdan tushganini. Ha, malchik. Idisida. Ye, baqirma, ye, bolani qo'rqitib olasan. Ha, bo'pti. Malchik. Idisida. Qo'rqma. Kelaver. Malchik. Где твоя мама? А? Маруся, где? Ну, а сыр, да? Барнаул, да? Барнаул, да, мэ? Да-да, байол, не бакаяк-то. Это у меня. Она! Да-да, дьяк-то. Иштиз, мэ? Мэра, инди, мандан курасыз. Bola hech qachon yolg'on gapirmaydi. Mana endi sharmandangiz chiqaraman. Voy xotin bas. Shunaqa bo'ldi. Yana bitta qaytar. Bu aktrisaning nigohiga boqib, ham uning bolaligidan qolgan beg'uborlikni, ham qalbining tub-tubiga cho'kib qolgan allaqanday g'amni ilqaysiz. Garchi qiyin bo'lsa-da, uni savolga tutamiz. Garchi og'riqli bo'lsa-da, u asta ko'nglini ochadi. Farzandlarim işte idi. Bir kız, iki oğul. Oğullarım ikilisi hem rahmetli bo'lib ketishdi. Katta oğlum
Endi oyoqqa turgan paytingizda ishlaringizda yaxshi bo'lib bosh qilib. Bular o'rtoqlarimdan Pokistonga borishdi. Shunda tayinlab olishgan ekan, ko'chadan ovqat yemaylar, suv ichmaylar. Bular cho'milishgan, bosh qilishgan yoshlikda chiqib, chanqab suv ichgan, boshlatgan. U butun ichaklarini dandala qilib olgan ekan, o'shanda kelib o'nglanmadi. O'zi yoshda keyin qazo qildi. 3 ta farzand qoldi. Endi bu kelamizga cho'ktirib qo'ydi. Og'ir musibat. Endi hayot ekan, baribir odam chidaydi, nima qilasan? Xudoning sinovlari ekan. Undan keyin ketma-ket 6 yil o'tgandan keyin kichkina o'g'lim qazo qildi. Undan ham 3 ta farzand qoldi, 2 ta o'g'il, 1 ta qiz. Endi bu og'ir zarba. Endi buyog'ini aytsam, kelinim yosh qoldi, kichkina kelinim. Turmushga bergandim. O'zim qiz qilib, uchrashuv olib chiqib, ko'rsatib, bir yigitga turmushga bergandim. Chunki biz qarib qolyapmiz. Qo'lingda hunaring yo'q. Bizdan keyin qaysi ahvolda yashaysan? Bir musulmon yigitni topamizda seni kuyovga beramiz. Desak rozi bo'lmadi. Noilojlikdan rozi bo'ldi. Keyin shunda bir Allohni suygan bandasi uchradi. O'sha yigitga turmushga berdim. 3 yil yashadi. Kelinim mana 1 yil bo'ldirib, birisi 1 yil bo'ldi vafot etdi. Shunaqa boshidan shunaqa yomon kasal bo'lib qoldi. Endi bolalar meni nomimda. 4 kun mana shu yangi uzatgan kuyovimnikida bo'lishadi, chunki berishmayapti ular. Berishmayaptiki, mana shu bolalar shu uylangandi. 3 kun manikida bo'lishadi. Har juma, shanba, yakshanba mana uyimda. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba ularnikida, chunki o'qish ularga yaqin. Maktab. Hozir qizim bor. Qizim ham mana 55ga kirdi. 11 ta navara, 5 ta evaram bor. Dehqon qo'l. Dehqon qo'l. Dehqon qo'l bola. G'amdan qochib qutul bo'lmas ekan. G'amdan narroq ketay deb Amerikaga ham ketdim. Lekin g'am doim soya bo'lar ekan. Yuragida qolgan iz ekan, bu yara bitmas ekan. Bu g'amdan qochib qutulib bo'lmas ekan. Uyda 2 oy chiqmay o'tirib qoldim. Shunda qiz teatrimizni aktrisalari Saida, Rano, Shohida, Muqaddas, Zuhra bular, ayniqsa Saida, hadi bu yerda uyda o'tiraverasizmi? Doy chiqing. Xuddi faqat siz bolangiz o'lganmi deganday qilishib, meni uydan sudrab olib chiqishdi. Yaxshi ham shuna qilishgan ekan. Chunki bir qadar o'sha mash'um kunlarni unutar ekansiz. Har holda mana bu yaxshi spektakllar o'ynar ekansiz. O'zingizni o'rtoqlaringizni ko'rasiz, ular bilan ozgina suhbatlashasiz. G'amingiz yengil bo'lar ekan. Sekan-ku yengil. Ozgina bo'lsa ham bir qadar bo'lsa ham yengillik berar ekan. Va shuna qilib dardni yengib, mana orqasidan infarkt orttirdik. Buni men nimalar qilyapsan-a? Buva, men sizni hozir shaharga olib boraman. Mana, yaxshi vrachlarga ko'rsatib, ko'zingizning nurini qaytarib beraman. Yuring buva. Bolama, qaytarib berish bu yaratganning ishi. Sen ming urinma. Agar Alloh xohlamasa, bir pul. Siz yaqinda teatrda bir majlis bo'ldi. Yozgi ta'til tugab, biz yig'ilganimizda yangi mavsum ochilganida to'tapam boshqacha qaradilar. Chiroyli salom alaykum, juda chiroyli so'rashdilar. Keyin bir masalada
nima bo'ldi anu masala? O'zimni shaxsiy ishim masalasida nima bo'ldi dedilar. A, onam mamnaqa bo'ldi, mamnaqa bo'ldi. Deb azgina sal nima qilgandek bo'ldim, gapirib bergandek bo'ldim. O'sha ohanglarni o'zi menga yordam berdi. Men kuchli bo'lishim kerak ekan, men kurashishim kerak, men olg'a intilishim kerak ekan deb. Mana bugun ham mehmonga kelgandim, nima bo'ldi anu masala dedilar. O'sha men bu ayolda bilmayman, boshqalar sezganmi yo'qmi, bir juda katta kuch sezaman, juda katta yurak bor. O'sha narsa bizga nima deymiz, qalqon bo'ladi. Shu narsa bizga ham o'rnak, yana ham ishlashga, yana ham yashashga kuch beradi. Baxtliman. Nega deganingizda, avvalambor insonning baxti uning sog'lig'ida. Quyoshni ko'ramanda Xudoga shukr, kechasi bir narsa bo'lib qolmabman deyman. O'tadigan kunimni shunday bo'lishini istayman. Mana bu shukr aytaman, navoralar to'plandi. Farzandim bittagina bo'lganligi uchun ulardan qolgan zurriyotlar yig'ilishadi. Ularni ko'rib shunga shukr qilaman. Bilan baxtli. Ertalab turib cholkamga kelamiz, choy ichamiz. Tong otishi bilan. Bu 6:30. Qachonki hamma uxlayotgan bo'ladi. Bilan. Ajoyib baxt. To'ti Yusupovaning kechmishlariga quloq tutib, aslida u olis bolaligidan bardoshga o'rganganini tushundik. U bir paytlar hali yosh bo'la turib, o'zi sevib qolgan san'at olamiga tomon qat'iyat, sabr va g'ayrat bilan intilgandi. Endi esa u hayotning kutilmagan zarbalarini ham o'zi uchun ardoqli san'at ko'magida yengib o'tmoqda. U harakatda, unga teatr va kinoda talab katta. Ko'rsatuv bosh homiysi mashhura o'quv markazi. Loyihamiz hamkori Mega Max Media.